Assalomu alaykum, obunachilar. Elita bo'g'oz soliq olaman degan, yosh bo'g'oz soliq olaman, egizakchisidan olaman deganiga ishonchli mana elita bo'g'oz solig'imiz keldi mana. Yangi to'rt tish jonivor, shu 1 oy 1,5 oyga qamay tug'adigan bo'g'oz solig'imiz o'ta. Ma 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 dehqonni uyidan olib kelib qo'ydik mana. Bo'g'ozni o'ta великан i. Yoqqan bo'lsa, bitta bitta layk bosib, do'stlar, pozitsiya qilishni unutmaysizlar. Narxiga keladigan bo'lsa, 8 million 400 ming, Toshkentgacha доставка si bor. O'ta keng qo'yimiz mana. Qo'yga tushungan akalarimiz bitta bitta layk bosib qo'yasizlar. Qo'yni zo'rini olaman, yoshini olaman, qo'yni elitasini olaman degan aka ukalarga jo'natib qo'yishni esdan chiqarmaysizlar. Qo'y o'ta ideal. Qo'yimiz o'ta ideal. Xudo xohlasa, доставка larimiz Toshkentgacha bor. Shu bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Qo'yni zo'rini olaman degan aka ukalar jo'natib qo'yish esdan chiqmasin.